Uh, mening ismim firdavs bu esa jayrona bugun biz aynan başka shu boshqada olaylik assalomu alaykum assalomu alaykum assalomu alaykum replayning kuzatuvchilari yaxshimisizlar assalomu alaykum hammaga biz o'sha joyni topdik deydimi tiktokda deydi lekin bu bo boshqa joy qidirishga urinmang bu replay ko'rsatuvining reworkchilarning maxsus joyi intervyularimiz ham har xil -kur ko'rsatuvlarimiz ham endi ana shu yerda suratga olinadi xudo xolasa. biz bu joyni o'zimizniki qilib o'zlashtirib oldik ammo hech qanaqa dokument yo'q Xo'p. demak bugun bizda tomosha qiling ko'p gapirmaymiz to'g'rimi olimlarning ta'kidlashicha dunyodagi eng xavfli insonlar bu qornoch qizlar ekan ar <laughs> gamburger <laughs> hudog lamash yoki pitsa iyarona sen qancha muzqaymoq yeyolasan va necha soniyada Uh, andijonliklar andijon muzqaymog'i borligini aynan toshkentga kelib bilishgan shom namozidan so'ng taxminan soat yigirmayu nol nollarda mo deya abdullajon muzqaymoq tarqatayotgan ekan jayrona kreativ stendup deganda nimani tushunasan siliqligini qaranga b plastik iar <laughs> <laughs> 2, oziq ovqat qoldiqlari 3 va 4 aralash chiqindilar uchun mo'jallangan foydali bo'lib ko'ringani bilan uning zararlari ham yo'q emas men revortga kerakman yoki menga revork kerakmi aniqlab olyapman revork men uchun albatta kerak Men revor kerakman olimlarning ta'kidlashicha dunyodagi eng xavfli insonlar bu qornoch qizlar ekan agar 15 daqiqa ichida buyurtma bergan ovqati kelmasa bilmadim hozir nima bo'ladi o'ziz olib kelib berasiz chunki siz menga hozir keltirib berishlarini aytib abedga olib chiqmasdan syomkaga olib keldingiz fast food har doim ham foydali emas biroz kutgin balki fazilat lavhasidan keyin kelgan bo'lsa ham yeyishlikdan bosh tortarsan yo'q och qolganimda fazilat lavhasi ham menga menimcha foyda bermaydi fazilat ma'lumotlarni ulashing fazilat gamburger hudog lavash yoki pizza. qovrin ochiligida ularning o'ylashini yo'q, odamning ishtahasini qitqlaydi asosiysi tez tayyorlanadi ham arzon menimcha siz ham menga o'xshab paso ealarni oldidan shunchaki o'tib keta olmaysiz shunday emasmi bu bejizga emas chunki bunday restoranlarning aksar qismi oshxona esi mijozlarga va ular yonidan o'tib ketayotganlarga yetib borish uchun eshiklarni ochib qoldiradilar shu bilan birga tezkor ovqatlanish restoranlariga ertalab barvaqt borish tavsiya etilmaydi bu vaqtda ishchilar aynan oshxonani tozalash vositalari bilan tozalayotgan bo'ladilar ular sizning ovqatingizga tushishi mumkin shuning uchun tavakkal qilmagan yaxshi undan ko'ra ertalabki 11:00 dan kunduzgi 13:00 gacha va kechki 18:00 dan 20:00 gacha bo'lgan vaqtlarda o'rganingiz yaxshi to'g'ri bo'sh stollar topish qiyin lekin aynan shu vaqtlarda ovqat yangi tayyorlangan bo'ladi hech o'ylab ko'rganmisiz fast food restoranlarida oshxona anjomlari deyarli bo'lmaydi balki qo'l bilan yeganingiz yanada mazali bunda ovqatdan lazzat olasiz va yanada ko'proq buyurtma berasiz lekin hamma narsaning me'yori bor mutaxassislarning aytishicha tez tayyorlanadigan yeguliklardagi kaloriya yog' va tuzning keragidan ortiq ishlatilishi hamda vitaminlarning yo'qligi kishi organizmida turli ko'ngilsizliklarni keltirib chiqaradi shu bilan birga ushbu ovqat iste'molchilarining ellik bir foizida depressiya holatlari kuzatiladi va oshqozon bilan bog'liq muammolar ko'p hollarda o'smirlar va o'rta yoshli kishilarda kuzatilib buning asosiy sababi ish yoki o'qish sababli noto'g'ri ovqatlanishdir bunar to'g'ri bunday ovqatlar ham tez taylinadi ham arzon lekin hamma narsaning me'yori bo'lgandek, bu narsa sizning salomatligingizdan ustun emas 29 soniya aynan shu vaqt 21 yoshli do'stimizning 350 yuz gramm muzqaymoq yeb turib jahon rekordini o'rnatishga yetgan vaqt jarona. sen qancha muzqaymoq yey olasan va necha soniyada soniyasiga qaramaganman kuniga uchta to'rttalab muzqaymoq yey olaman lekin menimcha aka biz kechikdik chunki 23 yoshdamiz yoshimizning ahamiyati yo'q chunki toshkentning har bir qadamida andijon muzqaymoqlari bor biz ularni yeb turib rekordni qayta o'rnatishimiz mumkin menimcha siz anu akalar haqida gapiryapsiz andijonlik 5000 dan sotadigan sotiladigan muzqaymoqlar haqida gap ketyapti. Lekin eng qizig'i bitta fakt andijonliklar andijon muzqaymog'i borligini aynan toshkentga kelib bilishgan 100 grammi haqiqatan ham 5000 so'm lekin bir necha kun oldin bu muzqaymoqlar tekinga tarqatildi bu haqida yangi boshlovchimiz hamda muxbirimiz shohjahon xabar beradi yau kichkina bola kichkintoy emas juda mazali nozi metrosidan chiqqaningizdan so'ng nozi masjidi va bugun ramazon oyining so'nggi kuni bo'lgani uchunmi tekinga muzqaymoq tarqatilyapti shom namozidan so'ng taxminan soat yigirmayu nol nollarda masjid darvozasidan chiqishim bilan deya yeah, abdullajon muzqaymoq tarqatayotgan ekan shu payt oh, abdullajon shakarsan shakar <laughs> degim kelib ketdi umumiy sotilgan muzqaymoqlar soni taxminan 30 o'ttiztacha edi o'zi nima uchun muzqaymoqni bepul tarqatyapsizlar savob uchunmikeyin oldimizdan mana shu muzqaymoqchi keldid iltimos qildi koasizmi dedi kastadaryoga ketish kerak edi kasqadaryodan ekan orifjon edi alloh rozi bo'lsin savob yig'ishga eng katta yordam berdi deb o'ylayman xo'sh xaridorlarning o'zi qanday fikrda hamma ro'zasini ochishga chiqayotg beryapti yaxshi shifoqilhamao'zlarga savob yo ro'zasinichiq beryapti ochyapti shu narsani hummo beraversa yaxshi ekan mana xudoga shukr yedik man, mana shu non choy ichib o'tiribman xudoga shukr. shukur ziyoda ehsonlarimni yeb o'tiribmiz xudoga shukr. oldik ehsonlarini qabul qilamiz. ro'zaabunday <türüyor> savobli ishga qo'l vurayotganlardan robbimiz alloh taolo rozi bo'lsin deyarli barcha xaridorlar ularning haqqilariga duo qilishdi va rahmat aytishdi mana shunday yaxshilik qiluvchi insonlar yurtimizda ko'payaversin mirxoliqov abduxoliq shojixon abduraimov rework uchun maxsus jayrona kreativ stendap deganda nimani tushunasan hozir qilayotgan stendapimzni tushunaman nega hozir kamera qimilyapti deb o'ylaysan va qanaqa qilib chunki bizni qo'llarimiz bu yerda aytavering chunki hozir telefon kamera akamni oyoqlarida turibdi mana bu biz ko'rishingiz mumkin bu plandan hop demak stendap qilayotganda har bir detal bizga yordam beradi agar shtativingiz bo'lmasa oyog'ingiz va qo'lingiz shtativ bo'la oladi aynan shu yo'nalishdan foydalanadigan bir o'quvchilar bor reor o'quvchilari kreativ stendaplar bo'yicha ular ustoz farang kechagina shu stend aplarni ko'rib noyabr oyidagi o'zim esimga tushib ketdim chunki biz ham o'sha paytda kreativ stend aplar uchun kreativ g'oyalar qidirib yurgan edik hozir esa hozir ham ko'raylik ta zinaga ega bo'lgan balandligi ellik santimetr keladigan bu sirpanchiqlar o'n to'qqizinchi asrda yevropa mamlakatlari yaratilgan yigirmanchi asrda o'zbekistonga kirib kelgan bular asosan bolalar maydonchasi xiyobonlarda ko'plab uchrashingiz mumkin silliqligini qarang a ikki ming o'n sakkizinchi yilda bitkazilgan toygichlar <türk> aholi <türk> vakillari uchun juda ko'p xizmat qilmoqda qo'liga non ko'tarib olgan novvoy aslida haykal bularni samarqand buxorodan maxsus keltirilgan bo'lib besh ming so'mdan yuz ming so'mgacha xarid qilsa bo'ladi oddiy loydan tayyorlangan bo'lsada ustiga bejirim qimmat xil ranglardan foydalanilgan ba'zilariga esa orqasiga mana bunday qilib magnit o'rnatilgan to'rtta har biri to'rt yuz oltmish kilogrammdan bir plastik idishlar ikki oziq ovqat qoldiqlari uch va to'rt aralash chiqindilar uchun mo'ljallangan bo'lsada bunga rioya qilmaydigan odamlar sabab bu yer xodimi bularni har doim tartibga keltirishga majbur har kuni axlat mashinalari bularni bo'shatib ketsada ba'zi bir insonlar masofani qisqartirish uchun o'z axlatlarini hattokida ko'chaga tashlab ketishadi yettita quloq va to'rtta komfortkani o'zida jamlagan ushbu gaz plitasi shahrimizdagi o'n mingdan ortiq uy bekalari uchun asosiy yordamchi hisoblanadi foydali bo'lib ko'ringani bilan uning zararlari ham yo'q emas albatta undan foydalanayotganda xavfsizlik qoidalariga amal qilish zarur biror bir holatning eng qiziq nuqtalarini kamera oldida turib gapirish bu stendap nima qilyapsan jayrona men revortga kerakmanmi yoki menga revort kerakmi aniqlab olyapmani chunki o'quvchilarimiz ham bu savolga o'ylanib javob berishgan demak hozir bizda shunda ha hozir bokport ko'rsak bilib olamiz menrekerakmanrr menga kerakmi menkemanm revord menga kerak biz revordga emas revoryo'q revord bizga emas biz revordga kerakmiz revord men uchun albatta kerak albatta men kerakli mutaxassis bo'lib yetishganimdan keyin revordga kerak bo'lishim mumkine revord men uchun kerak man revordga kerakman demaymanur uchun men kerak men uchun revord kerakmenuchun kerak men revork uchun kerakman deb o'ylayman avvalambor mana shu besh oy o'qishim davomida revord menga kerak agar undan keyin sertifikat olib qandaydir o'zimni intilishim ortib borgan sari reword uchun men kerakman deb o'ylayman reor men uchun kerak chunki revordlar bor bilimlarimi olib ketishim kerak hozir manga aynan revort kerak keyinchalik man rebortga kerak bo'lishim mumkin yetti jurnalist bo'lganimda ikkalasi ham man revort kerakman u ham menga kerak ikkalasi ham bittada ayni damda revort manga kerak keyinchalik kelajakda man kerak bo'lishim mumkin menimcha kerak hozircha menga bugun ko'rsatuvimiz hech qanday tayyorgarliksiz suratga olinyapti ustoz asablaringiz uchun rozi bo'ling albatta chunki eng ko'p dubl qilgan shaxs jayrona bo'ldi xudo xohlasa keng dasturda omonlikda ko'rishlik nasib etsin albatta replayni kuzatishda davom eting biz ketdik